Cristiano Ronaldo. O'ylaymanki, uning kimligini aytishga hojat yo'q. Qisqachasi, u dunyodagi eng ko'p daromad oladigan 2-chi o'rindagi futbolchi va bugun biz uning merosxo'ri, ya'ni katta o'g'li haqida gaplashamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Ronaldoning 4 farzandi bor. Ularning 2 nafari birinchi ayoldan. Kichkina farzandi hozirgi birga bo'lgan Georgina Rodriguez ismli ispaniyalik ayoldan. Birinchi farzandi va to'ng'ich o'g'lining onasi kim ekanligi hali hamon sir tutilmoqda. Uning ismi otasi bilan bir xil. Cristiano Ronaldo. Kichik intervyusida Ronaldo katta o'g'lining onasi kimligini o'g'li katta bo'lganda o'ziga aytishini ma'lum qilgan. Biron bir sirim bor yoki birinchi farzandi bo'lgani uchunmi bilmaymiz, ammo Ronaldo bu o'g'liga boshqacha g'amxo'rlik qiladi. Kichik Cristiano 5 yoshida futbol bilan shug'ullanishni boshladi. Avvaliga u qattiq tanqidlarga uchradi. Kichkina Cristiano otasi kabi iste'dodli emas. Bu ishni bajara olmaydi deyishdi. Ammo Ronaldo ushlaganini qo'yib yubormaydiganlardan biri bo'lgani uchun bunga qattiq kirishdi va hozirda yosh bo'lishiga qaramay, u allaqachon futbolda o'zini tanitmoqda. 10 yoshga to'lgan kichik Cristiano otasidan farqli o'laroq kichik cho'qqilarni zavq etishni boshladi. Albatta, bu normal holat. Uning otasining 2020 yildagi umumiy boyligi 450 million dollarga teng. Oilaviy ta'tillarda yoki hashamatli mashinalarda har doim ota o'g'il birgalikda yurishadi. Chetdan qaraganda otasining davrida yuribdi deyishimiz mumkin, ammo unday emas. U ham otasining izidan borishga qaror qilgan. Ronaldo 2018 yilda Juventusga o'tganida uning o'g'li ham yoshlar jamoasida o'ynashni boshladi. Va o'sha yili Juventus uchun otasi urgan gollar sonini deyarli 2 baravarga oshirdi. O'sha mavsumda Ronaldo 33 ta gol urganida o'g'li 28 ta o'yinda 58 ta gol va 18 ta pas bilan otasidan o'tib ketdi. Agar muvaffaqiyat sirini qonida bor deb bilsangiz, demak siz yanglishasiz. Sababi og'ir mehnat. Kichik Cristiano qattiq kun tartibiga rioya qiladi. U haftasiga 4-5 kun mashq qiladi. Haftada 1 marta futbol o'ynaydi. Bundan tashqari tez-tez otasi bilan sport zallariga boradi. 10 yoshda bunday tanaga ega bo'lish oson emas albatta. Ba'zilar bolaning o'sha yoshda bunday qorin mushaklari borligini tanqid qiladi. Aslida bu to'g'ri yoki xato, o'ylaymanki buni hammadan ham ko'proq otasi yaxshiroq biladi. Kichik Cristiano maqsadlari haqida so'ralganda shunday deydi: "Men otam kabi bo'lishni xohlayman va hatto otamdan ham ko'proq muvaffaqiyat qozonishni istayman va bunga erishish juda yengil bo'ladi deb o'ylaymiz. Chunki uning eng katta yordamchisi va murabbiyisi dunyodagi eng zo'rlardan biri. Ehtimol hatto eng yaxshisidir. Sizningcha dunyoning eng yaxshi futbolchisi kim? Messi yoki Ronaldo?" Yaxshi futbolchi bo'lish uchun iste'dod qanchalik muhim bo'lmasin, har bir yaxshi futbolchida bo'lish kerak bo'lgan narsa bor. Ya'ni texnika. Bu allaqachon kichik Cristianoda bor. Kichik Cristiano otasidan olgan eng muhim mashg'ulotlardan biri bu tezkorlikdir. Shuning uchun u bu borada juda qattiq jadvalga ega. Ushbu videoga qarang. Bir yil oldin shunday yugurish, endi shunday yuguryapman. Qisqa vaqt ichida katta taraqqiyot. Agar bu tezlikda ketsa, 35 km tezlikda yugurib rekord o'rnatgan futbolchi Alphonse Davisning rekordini ham yutib yubordiganga o'xshaydi. Garchi Ronaldo o'g'liga cheksiz imkoniyatlarni taklif qilsa ham, uning aytishicha o'g'li erkatoy ulg'ayishini istamaydi. Hatto goh-gohida o'g'lini o'zi yashagan eski uyiga olib boradi. Shuning uchun o'g'li bor imkoniyatlarni qadrlash kerak deb o'ylaydi. Xulosa qilib aytganda, kichik Cristiano allaqachon muvaffaqiyatli bo'lgani sababi jismoniy mashqlar, ya'ni qattiq tayyorgarlik. Shunday qilib Cristiano Ronaldo raqiblarni mag'lub etish uchun yangi mashina, ya'ni Ronaldo 2 ni ulg'aytirmoqda. Biz ham video roligimizga yakun yasaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling.